Assalomu alaykum, Azizbek Olimjonov kanalining qadrli obunachilari. Bormisiz, omonmisiz? Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays firmasining ofisiga yetib kelganmiz do'stlar. Bugungi video syomkamizda siz obunachilarimizga oktyabr oyiga yangi umra narxlarini e'tiborlarga havola etamiz va albatta bundan tashqari shart-sharoitlarimiz qanday, u yerga necha kunlik bo'ladi, qayerlarga boriladi, barchasini mana shu video davomida o'zlaring batafsil ko'rib borishlaring mumkin. Albatta video boshidan bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, umra ziyoratiga otlanayotgan qadrdonlar, aka-uka va opa-singillarga, qarindoshlar guruhlariga videomizni tarqatib qo'yishni unutmanglar. Bizdan uzoqlashmang, biz video syomkamizni boshladik. Azizbek, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush kelibsiz. Charchamayapsizmi ishlar bilan? Assalomu. Azizbek, hozirgi kunda obunachilaringizga qanday yangiliklar tayyorlab qo'ygansiz va safarimiz necha kunlik bo'ladi va qayerlarda bo'ladi? Shularni bir qator aytib o'tib ketsangiz. Video oxirigacha ko'rishadigan bo'lsa, zo'r yangiliklar tayyorlab qo'yganmiz. Xo'p, safarimiz 14 kunlik bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'ladi. Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, Makkada 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi. O'zimizni o'zbek shef-povurlarimiz xizmatda. Xudo xolasa, chiroyli yaxshi ovqatlar qilib berishadi. Xudo xolasa. Bundan tashqari gostinitsa oraliq masofalarimiz qanday bo'ladi, Azizbek? Gostinitsa oraliq masofalari Madinada 300 metr atrofida bo'ladi, Makkada 1,5 kilometr atrofida bo'ladi. 5 mahal avtobuslar bor. Agar kimdir xohlasa, yoshlar aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, qiynalman desa, piyoda ham olib kelsa bo'ladi. Qanchada yetib borishi mumkin? Qaram 10 minut atrofida, 10 minut 15 minutda yetib olishadi. Ha, demak, piyoda bo'lib ham 10 daqiqa, 15 daqiqada o'sha qaramga kirib borishadi. Xo'p, hozirgi mana shu 14 kunlik safarimizda qachon va qayerdan reyslarimiz bor? Sanalarini bir qator aytib o'tib ketsak. Xo'p, birinchi Toshkentni aytaylik. Toshkentdan o'zi Toshkent Jidda yo'nalishimiz bor edi. 18-oktyabr kuni yangilik qildik biz obunachilarimizga. Toshkent Madina primoy reysimiz qo'yilgan. 18-oktyabr kuni bor. Xo'p, Farg'onadan va Namangandan bor. Farg'onadan 17, 18, 22, 28 oktyabr kunlari bor reyslarimiz. Namangandan 12-26 kunda reyslarimiz bor. Ha, mana to'g'ridan-to'g'ri reyslarimiz bor. Xudo xolasa, bemalol mana shu aytib o'tib ketilgan sanalarga telefon qilib joylarini bron qilishlari mumkin. Xo'p, endi bitta narsa, Azizbek, hozirgi obunachilarimiz 14 kun safar mobaynida qanday sayohat va ziyoratlarda yo'lga qo'yilgan degan so'rayganlar ham bor-da. Shunga bir qator u yerlar qayerlarga boriladi, shularni ham bir qator video davomida aytib o'tib ketsak. Xo'p, Madinada payg'ambarimiz ravzalari ziyorat qilinadi. Qur'on bosmaxonasi va Xurmo bog'i ziyorat qilinadi. Makkada Toyib shahri va Qizil dengiz ziyorat qilinadi. Bundan tashqari yana ziyoratgohlar bor. Ularda mutaxassis liboshlari o'zlari ziyorat qilib, ko'rsatib, o'rgatib kelishadi. Xudo xolasa, bemalol 50 boshlarimiz mana shu yerdan aeroportdan birga ketishadi. Aeroportdan birga borib, ko'rsatib, o'sha ziyoratlar qilib 14 kun mobaynida Xudo xolasa birga kelishadi. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, agarda siz ham yaxshi niyatda umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Xo'p, Azizbek, hozirgi kunda 18-oktyabr Toshkent Madina yo'nalishini yo'lga qo'yganmiz dedingiz. Bularning narxi necha pul etib belgilandi? O'zi 1100-1200 dollar paketlar bular. Biz mana shu obunachilarimiz nomidan chiqib o'sha aloqaga chiqishadigan bo'lsa, xo'p, 930 dollardan qilib beramiz. Toshkent Madina yo'nalishini 930 dollardan qilib beramiz. Buni misol vohali akalarimiz ham ko'rib bemalol aloqaga chiqsa bo'ladi. Bundan tashqari qo'shni davlatdagi Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistondagi akalarimiz ham bemalol aloqaga chiqsa bo'ladi. Joylarni bron qilib beramiz. Xudo xolasa. Xo'p, Farg'ona va Namangan yo'nalishlari narxi qanday? Farg'ona va Namanganda 1000 dollardan qilib beramiz. 1000 dollardan qilib beriladi. Xudo xolasa, mana shu aytib o'tib ketilgan sanalarimizga qabullar davom etmoqda, Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqing va o'z joyingizni bron qilishingiz mumkin. Xo'p, to'lovlarni qanday amalga oshiriladi, Azizbek? To'lovlarda mana shunday shot raqam tashab beramiz. Eng yaqin banklarga borib to'lov qilib bersa bo'ladi. Chekin tashab, bizga zagram pasportlarni tashab bersa, joylarni bron qilib beramiz. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, ishonchli va garantiyali tur firma bu Centrum Holidays. Yagona tanlov desak ham g'alaba bo'lmaydi do'stlar. Albatta ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, aloqaga chiqing va bizni kuzatishda davom eting. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab mehnatimizni qadrlasalaring, biz juda ham xursand bo'lardik. Bizni kuzatib boringlar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov kanalida Azizbek bo'ldik. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat, Azizbek.